Hayotimda juda ham katta orzu bo'lgan meni yoshligimda Islom taraqqiyot bankiga borib ishlash. Esimda bor, Yaponiyadan kelganimdan keyin 2006-yil bilganman Islom taraqqiyot banki borligini bir yaqin do'stimiz aytib ishlardilar. Keyin o'shandan menda orzu paydo bo'lgan. Nima uchun Islom taraqqiyot banki? Chunki Makka, Madina muqaddas shaharlarga yaqin bo'lganligi uchun bilamiz. Islom taraqqiyot banki Jiddada joylashgan. Makka Madinalarga yaqin bo'lish birinchi, ikkinchidan Islom taraqqiyot banki xalqaro tashkilot bo'lganligi uchun yetti odamni shaxs sifatida, professional mutaxassis sifatida o'sishga juda ham yaxshi imkoniyat bo'lgan va juda ham muhim omillardan biri yetti juda ham zo'r maosh imtiyozli tizimi yo'lga qo'yilgan. Ya'ni xalqaro tashkilot bo'lganligi uchun Islom taraqqiyot bankida juda ham yaxshi oylikdan tashqari yaxshi imtiyozlar yilda bir marta kelib o'zingizni vataningizga kelib, misol uchun oilangizni, ota-onangizni ko'rib ketishga bank hamma nimalarni qoplab beradi, xarajatlarni, farzandlaringizni o'qishini bank to'lab beradi. Endi alohida yashashingizni xarajatlari, arendalarni puli alohida beriladi. Ya'ni bunday olib qarasa, Islom taraqqiyot bankida juda ham yaxshi imtiyozli yo'lga qo'yilgan. Shu sababdan men Yaponiyadan qaytganimdan keyin Islom taraqqiyot bankiga borib ishlash orzuim bo'lgan va u bankka 6 yil mobaynida ishga topshirganman. Young professional programmasi bo'lgan, ya'ni yosh mutaxassislar programmasi. Juda ham ko'p odamlar u yoqqa topshiradi. Adashmasam bir 20 ta o'ringa 2000 tacha odam topshiradi. 100 taga bitta to'g'ri keladi ko'pincha. O'sha programma masiga men ko'p yillar davomida topshirganman. Chunki meni juda ham qattiq orzuim bo'lardi. Hayotdan shuna insight olish mumkinki, biror bir narsaga qattiq intilsangiz, harakat qilasiz o'sha narsaga intilishga. Qachon u narsani qo'ydan qo'yib boy bersangiz, ya'ni aytasizki, bo'ldi, menda o'xshamas ekan deb qo'yib yorsangiz, hech qachon o'xshamaydi, chunki shansingiz nolga aylanadi. Ya'ni o'zim uchun shunaqa bir yoshlarga ham aytamanki, biror bir narsani qattiq xolasangiz, hech qachon qo'yib yormaslikka harakat qiling. Intilvering, harakat ko'ring. Mana 6 yil mobaynida men topshirganman bankka. 6-yilda Alloh nasib qilgan men bankka borganman. Borishimda ham bir qancha o'zi nimalar bo'lgan qiziq voqealar bo'lgan. Men Yevropada Finlyandiyada PhD qilayotganimda menga telefon bo'ldi. Siz dedi, birinchi turdan o'tdingiz, endi sizni telefonda intervyu qilamiz deyish. Hamma uchun bir yaxshi insight. Internetga kirib ko'rdim. Intervyuni qanaqa topshirish kerak telefonda. U paytda Skype'lar, Zoom'lar bo'lmasdi, faqat intervyu bo'lardi telefonda. Keyin qarasam, shunaqa tavsiya berilganki, telefonda intervyu topshirishganda ham yoningizda qog'oz bo'lsin, ruchka bo'lsin, eshitayotgan savolingizni yozib qo'ying. Nimaga? Chunki telefonda yaxshi eshitolmay qolsangiz, to'g'ri javob bera olmaysiz. Va yoningizda albatta suv bo'lsin. Ya'ni hayajonlanganingizda og'zingiz qurib qoladi, yaxshi gapira qolasiz. O'sha tavsiyalarni qo'llaganman va juda yaxshi natija bergan. Keyin meni telefonda intervyudan o'tganimdan keyin Jiddaga intervyuga chaqirishdi. O'sha ishni men juda ham xohlaganligim uchun, bu hamma uchun yana insight. Xalqaro kompaniyalar, o'zini hurmat qiladigan kompaniyalar kelgan nomzodlarga savol berishadi. Bizani kompaniyamiz haqida nima bilasiz degan. Siz hayron bo'lishingiz mumkin. Men ishga kelyapman, endi bilaman deb. Yo'q, siz kelishingizdan oldin u kompaniya haqida bilishingiz kerak. Nimaga? Chunki u siz qanchalik shu kompaniyada ishlashib qolayotganingizni ko'rsatadi. Va imtihonga tayyorlanayotganimda bankka saytiga kirib hamma yillik hisobotlarni o'qib chiqaman. Bitta yillik hisobati 100 bet bo'lishi mumkin. O'shadan bir nechtasini o'qib chiqdim. Shunaqa ko'p ma'lumot yig'dimki, ya'ni intervyuga kelganimda panel bor, 5-6 ta har xil direktorlar, bo'lim rahbarlari o'tirib intervyu qilishyapti. So'ragan savollariga men shunaqa aniq javob berdimki, ular bir-biriga qarab hayron bo'lib qolishdi. Nimaga? Chunki u ma'lumotni o'zlari ham bilishmas ekan. Ya'ni buni aytmoqchi bo'lgan narsam shuki, biror bir ishga qiziqsangiz, o'sha kompaniyani hamma ma'lumotlarini olishga harakat qiling. Bu sizni qanchalik o'sha yerda ishlashga, ya'ni ishtiyoqingiz balandligini ko'rsatadi. Bankka kelganimdan keyin HR bo'limiga ishga kirdim. Etdi 2 yil mobaynida ishlagandan keyin HR'da juda ham ko'p o'zgarishlar qildik. Ya'ni ishga olish tizimini takomillashtirish. Bitta odam ishga olishga oylab vaqtlar o'tib ketardi. Biz harakat qildik uni qisqartirishga. Shunaqa maqol borki, filni deydi, yeb qo'ymoqchi bo'lsang deydi, filni yeyish eng oson usuli uni kichkina-kichkina bo'laklarga bo'lish deydi. Xuddi shunaqa qilib men nima qildim? Har bitta ishga olish jarayonini kichkina bo'laklarga bo'lib chiqdim. Ya'ni qatta bottleneck deydi. Uski gorlish, ya'ni muammolar bo'yapti va qatta ko'p vaqt talab qilyapti ishga olish tizimida, ya'ni cho'zilyapti. O'shalar hammasini ishlab chiqdik. Rekrutment xodimlariga KPI qo'yib chiqdik va u narsani qisqartirishga muvaffaq bo'ldik, ya'ni ishga olish tizimida. Keyin meni hayotimda katta, ya'ni bir yana ijobiy burilish bo'ldi. Men boshqa investitsiya bo'limiga o'tdim. Bu ham hamma uchun insight bo'lishi mumkin. Hayotingizda bitta yo'lni tanlagan bo'lsangiz, umrim oxirigacha shu yo'lda yuraman deish balki noto'g'ridir. Ayniqsa yosh bo'lsangiz, har xil sohada o'zingizni sinab ko'ring. Men nima qildim? Investitsiya bo'limiga o'tdim va bu qaror juda ham to'g'ri qarorligidan hozirgacha xursandman. Nimaga desangiz, hozir mana HR sohasidan tashqari biz banklarga, tadbirkorlarga islom moliyasi bo'yicha ham o'tamiz, konsalting qilamiz. Ya'ni bu soha yana bir qo'shimcha soha bo'ldi va men dunyoni ko'rishga bu menga bir imkoniyat yaratdi. Investitsiya bo'limida, HR bo'limida asosan bank o'zida ishlaydigan bo'lsak, investitsiya bo'limiga o'tgandan keyin butun dunyoni juda ham ko'p mamlakatlarda bo'ldim. Ko'p investorlar bilan ko'rishdik. Xalqaro investorlar, fondlar, investitsion fondlar investitsiya qilishdan oldin nimalarga e'tibor beradi? Qaysi omillarni inobatga oladi? Shular haqida juda ham yaxshi men uchun, ya'ni tajriba bo'ldi. Mendan ko'p so'rashadi, shunaqa bankda yaxshi sharoitlar bo'lsa, nima uchun O'zbekistonga qaytdingiz? O'zbekistonga qaytish
qilishimdan sabab shuki, men mana misol uchun Amerikada ham yashadim, Yaponiyada ham yashadim, ko'p mamlakatlarda bo'ldim, Saudiyada mana 7 yilga yaqin yashadim, lekin baribir bu balki bizani o'zbek xalqimizda bor narsadir. Har doim sizni orqaga tortadi, ayniqsa sizni ota-onangiz, oila a'zolaringiz vatanda bo'lgandan keyin baribir tortadi. Shunga men hech qachon qaysidir mamlakatda umrbod o'shda qolib yashash hech ko'z oldimga keltira olmasdim. Birinchi sabab, ikkinchi sabab, ertaga misol uchun pensiyagacha ishlab ketadiganlar ham ko'p, lekin ikkinchi sabab nima bo'ldi desangiz, men haligacha qilaman, xovos qilaman. O'sha paytda ham xovos qilardim. O'zbekistonda kompaniyasini muvaffaqiyat biznesi yo'lga qo'ygan tadbirkorlarga meni xovosim kelardi va hozirgacha xovosim keladi. Va meni maqsadim bo'lgan, o'zim orzuim bo'lardi O'zbekistonga qaytgandan keyin men ham o'zimni ishimni yo'lga qo'ysam. Hozir O'zbekistonga meni qaytgandan keyin alhamdulillah o'zimizni mana trening konsalting xizmatlarini yo'lga qo'ydik. Bu ham endi bizani kak biznesimiz bo'lib xizmat qiladi. Undan tashqari hozir onlayn ta'lim tizimini yo'lga qo'yamiz. Xudo xolasa bu sohada ham yaxshi natijalarimiz bor. Chunki bu onlayn platforma orqali biz yoshlarga institutga kirmagan bo'lsa ham yoki institut kirib bitirgan bo'lsa ham xalqaro tajribaga ega bo'lgan ekspertlarni darsliklarini qo'yish. Hozir etda biz o'zimizni HR kurslarimizni qo'yganmiz, lekin maqsad etda yana Islom moliyasi, moliya, sotuv, marketing har xil sohalarda o'zini professionallari bo'lgan, ya'ni fikrlarni, ustozlarni darslarini qo'yish va etda o'qigan, ya'ni har bir o'quvchimiz, ya'ni boshidan oxirgacha kursni bitirib, muvaffaqiyatli bitirsa, biz o'zimiz u odamga ish topib berishga yordam beramiz, xudo xolasi. Ikkinchi yana bir qotgan yo'nalishimiz bu rekrutment sohasi. Hozir juda ham ko'p tadbirkorlar tushunib yetishyaptiki, kompaniyada tizim qo'yish uchun HR xodimi kerak ekan. Ko'p rahbar vaqtini olmasligi uchun kompaniyada xodimlarni tizimli boshqarish, tartib bo'lishi uchun, xodimlarni motivatsiyasini oshirish uchun, o'qitish uchun, to'g'ri xodimlarni ishga qabul qilish uchun HR bo'limi bo'lish kerak ekan. Va HR xodimlariga ko'p talab ko'p va biz HR xodimlarni topishga yordam beramiz. Bu bizning yana bir yo'nalishimiz. Yana bir qo'shimcha yo'nalish qildik. Bu yo'nalishimiz bu kompaniyani tizimli boshqarishda HR sistema programmalarini, ya'ni yo'lga qo'yish. Hozir bir IT kompaniya bilan birgalikda shu loyihani boshlaganmiz. Xudoga shukr, juda ham o'zimizni ishimizni qotganda men xursandman. Ba'zida hayotiy muammolar, O'zbekistonga qaytgandan keyin qiyinchiliklar bo'ladi. O'zingiz ishingiz bilan shug'ullanganingizda, ayniqsa o'zingiz ishingiz bilan shug'ullanayotgan odamni stabilni hayoti bo'lmaydi. Moliyaviy jihatdan ham, vaqt jihatdan ham, chunki ishlaringiz ko'p. Ikkinchidan, sizga har oy stabilni oylik kelmaydi. Shuncha o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Ayniqsa sizning xodimlaringiz bo'lsa, xodimlaringizni oyligini to'lashingiz kerak vaqtida. Bu sizga yana qo'shimcha mas'uliyat. Lekin o'ziga yarasha sizlar rivojlanishingizga, bu sizni shaxs sifatida o'sishingizga ham bu narsa yaxshi yordam beradi. Shuning uchun, ya'ni O'zbekistonga qaytgandan keyin hozir shu ishlar bilan shug'ullanamiz. O'zimizni haftalik kurslarimizni tashkil qildik. 5 haftalik korporativ boshqaruv va HR kursimiz bor. Bu kursda aynan o'sha xalqaro Amerika, Yaponiya, Saudiya Arabistonida olgan bilimlarimizni, tajribalarimizni jamlab 5 haftalik kurs qildik. Xudo xolasa, bu kursda yuzlab hozirgacha tadbirkorlar, biznes egalari, HR menejerlar o'qishdi va bu kursimizni yanada muvaffaqiyatli qilib kelajakda davom ettirish niyatidamiz. Rahmat.